Sud kuni belgilandimi? Ha, belgilandi. Pora olgani haqida dalillar anchagina. Dadamni uylariga ketamiz. O'zimni katta bolam. Uy bilan uyi farqiga boradigan bo'lib qolsana. Olib ketsalar jon deb ketardim. Kim sizni xafa qildi? Ana u kalamush yordamchingiz. Jahongirmi? Ha, o'sha. Bilasizmi nima qildi? Nima qildi? Kompaniyani pullarini o'zlashtirib yuribdi. Ikkita uy opti. Bilarmidingiz? Anu kelgan odam kim ekan? Nodirani advokati. Ahvoli qanaqa ekan? Ancha tushib qolgandir a? U yerda manaman degan odam ham tushib qoladi. Uyda pul tursa uxlay olmas ekansan. Bankka qo'ysammikin? Yo'q. Ortimdan tushishadi. Ayniqsa anavi Jahongir deganlar o'zicha tekshirib yuribdi. Balki ketish payti bo'lgandir, Nazokat. Allo, Assalomu alaykum. Nazokatxon, yaxshimisiz? Yaxshi. Uzr, tanimadim. Botirman, Sodiq Turg'unovning sherigi. Ah, esladim. Agar Sodiq Turg'unovichni so'rab qilayotgan bo'lsangiz, u kishi uyda yo'qlar. Men sizni so'rab qo'ng'iroq qilyapman. Menga cholni qizig'i yo'q. Go'rdami, boshqa yerdami, farqi yo'q. Tarbiyasiz ekansiz. O'zingizdan katta odamni bunaqa deyish yaxshi emas. Qo'ysangizchi, siz ham zo'rg'a chidab yuribsiz-u. Agar vaqtingiz bo'lsa, kechki kafeda kutaman. Yo'q. Men yaxshi tanimagan odamlarim bilan kechqurun kafega bormayman. Bo'pti, unda ertaga. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. O'ylab ko'raman. Xayr. Bu mendan nima xohlaydi? Tavba. Telefon nomerimni qayerdan topdi? Dada, kimdir keldimi? Ha, bir tanishim keldi. Tinchlikmi? Kech bo'lganda kelibdi. O'zini ishi bor ekan. Rosa nimani gaplashdinglar? Bu erkaklarni gapi. Seni bilishing shart emas. Shunaqami? Shunaqa. Bor, bolalaringga qara. Ishingni qil. Bu gap senga tegishli emas. Xo'p, mayli. Nimaga keldingiz? Uyingga kirg'izasanmi? Yo'q. Qo'rqasan, a? Yo'q. Qo'rqasan. Yo'q. Maqsadga o'ting. Ering ikkalang. Afzalni adoyi tamom qildilaring. Yigit bechora oilasidan ayrilib, xarob bo'lyapti. Meni aybim yo'q. Uni chol qildi. Sen shuni to'g'irlashing kerak. Borib cholingga aytasan. O'zi uzgan rishtasini o'zi bog'lash kerak. Menga zaril ketdimi? Uzilsa uzilib ketaversin. Agar ering sen haqingda ma'lumotlarni bilishini istamasang, aytganimni qilasan. Kech qoldingiz. Mehribonlarim kelib, erimga hammasini gapirib berishdi. Siz bilan tushgan rasmimni ham ko'rsatib ketishdi. Ammo cholim ishonmadi. Shantajlar o'tmadi. O'zi qo'linglardan hech narsa kelmaydi, faqat gap, gap, gap. Ani endi? Hayron qolaman. Sen o'zi kimsan? Odammi? Yo shaytonni urg'achisimi? Ishingiz bo'lmasin. Meni boshqa qo'rqitaman deb o'ylamang. Agar yana bir marta uyimga kelsangiz, yomon bo'ladi. Nima qilasan? Yana tomdan itarib yuborasanmi? Boshlagan ishimni oxiriga yetkazib qo'yaman. Yo'q. Yaramas. Ikkalasi ham yordam berishdan bosh tortdi. Endi kimni yoniga borsam ekan? Afzalga yordam berishim kerak. Ye, keling. Assalomu alaykum. Kelyapsiz, aka? O'zim ko'chalarni aylanib keldim. Shu paytda-ya? Nima qilibdi? Toza havo. Kecha ozgina ko'payib ketibdi. Shunga boshim biroz og'riyapti. A, bosh og'riq dori ichmadingizmi? Bosiladi. Dorilarni Dildor bilardi. Qayerdaligini topolmayapman. Mayli. Dildorga qo'ng'iroq qilib so'rang, aytadi. Yo'q, qilmayman. Bo'lmasam ertalabgacha qiynalib yurasiz. Boshingiz og'rig'i qolmaydi. Undan ko'ra dorixonaga tushib kelaman. Kiring. Xo'p. Itdan battar qaysar. Ichida o'lib turibdi-yu, bo'yin ekkisi kelmaydi. Ha, Afzalboy. Bu yurishda xotinsiz qolib ketasan-u. Ana undan keyin dardingni yana aroqqa aytasan. Ichib olsang yaxshi bo'lib qolasan. Rahmat, oyijon. Balki antibiotik ichsam tezroq tuzalarman. Tabiiy yo'l bilan tuzalish kerak, qizim. Qaysi qaynona keliniga shunaqa issiqqina sutlar tayyorlab beradi, a? Sizda, oyijon. Ol. Sohiba? Ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, dadajon. O'tir, o'tir. O'tir, qizim. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ozgina mazasi yo'q. Shamollab qopti. Ehtiyot bo'lmaysizmi, kelin? Uzr, dadajon. Sohiba, nimaga bugun restoranga shirinliklar bormadi? Chunki bugun shirinlik o'xshamadi, yaxshi chiqmadi. Shuni vaqtli aytib qo'ymaysanmi? Boshqa joydan buyurtma qilardim. Endi asabda chalg'ib qopman, esimdan chiqib qopti. Esing joyida bo'lmasa nimaga buyurtma olasan? Xo'sh, endi nima bo'ladi? Sudga akang kelmaydimi? Yo'q, kelmaydilar. Ularni nomidan men ishtirok etaman. Ishtirok etmasang ham bo'ladi o'zi. Baribir hozir ajrim berib yuborishadi. Bu hali aniq emas, aka. Aniq. Ishonver, ukam. Ularni o'rtasida ikkita bola bor. Hali muddat berishadi. Muddat bergani nima foydasi bor? Kimni aldab yuribsanlar? Aka, menga unaqa gapingizni qilmang. Men pulga yollangan advokatman. Yollangan bo'lsang, jim ishingni qilib yurgin. Tushundingmi? Oilaviy mojaroga aralashma. Sud boshlandi. Kirsanglar bo'ladi. Qani? Yur. Uzr, dadajon. Kelin bor demaysiz a? Kelishingiz bilan baqirishni boshlaysiz. Har kuni o'xshayotgan shirinlik bugun o'xshamadi. Atay qilganim yo'q-u. Ja bu maqtanayotganding-ku, bay sohiba deb. Nima bo'ldi bir endi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Hech narsa bo'lgani yo'q, joyida turibdi. Bugun ish o'xshamadi. Ha, endi har doim shunaqa bo'lishi mumkin-u, bir yaxshi bo'lishi mumkin, ertaga o'xshamasligi mumkin. Oyni 15 qorong'i, 15 yorug' deydi-yu. Voy, hali shunaqa yurib ketadi, mana ko'rasiz. Butun dunyo tan oladi bay sohibani. Navbatda turasiz. Yo'q-e. Bo'pti. Unda yur, men bilan shirinlik talashvor. Endi bormayman. Restoranda mijozlar kutib o'tirishibdi. Bormayman, o'zingiz boring. Iya, qiziq. Nima kutib o'tiradimi mijozlarim? Bor, tezroq kiyingin. Shu mensiz ishingiz bitmaydi, lekin tanogingiz ham kelmaydi. Qani, bo'la qol, tez. Kech bo'lyapti. Bo'pti, kiyinib chiqing. Mayli. Men pastda bo'laman unda. Hurmatli fuqarolar, sud zaliga sudya kirib kelyapti. Marhamat, o'rningizdan turishingiz mumkin. Marhamat, o'tiringlar. Fuqarolik ishlari bo'yicha sudni ochiq deb e'lon qilaman. Bugun Dildora Rahimova va fuqaro Afzal Sodiqovni ajrim to'g'risidagi da'vo arizasi ko'rib chiqiladi. Marhamat, tomonlar o'zini tanishtirsin. Marhamat. Men Dildora Rahimova, 1991-yilda tug'ilganman. Men Afzal Sodiqovman. 1984-yil tug'ilganman. Da'vogar, nima sababdan ajrashmoqchisiz? Oramizda kelishmovchiliklar judayam ko'payib ketdi. Birga yashashning imkoni yo'q. Qachondan beri birga yashamaysizlar? 2 oy bo'lyapti. Erim jahl ustida meni talog'imni berib yubordi. Necha marta yoniga bordim. Fikrini o'zgartirishini so'radim. Lekin u fikridan qaytmadi. Men bilan yashamas ekan, shuning uchun ajrimga berdim. Baribir yashashning endi iloji yo'q. Javobgar, da'voni tan olasizmi? Rostdan ham ayolingizni javobini berganingiz aniqmi? Ha. Lekin men ajrashishga rozi emasman. Meni ajrashadigan xotinim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nodira Xalilovna sizmisiz? Yo'q. U kishi hozir ishlamayaptilar. Vaqtincha o'rinlarida men qarab turibman. Xizmat? Meni Sodiq Turg'unovich yubordilar. Bizda nima ishlar bor ekan? Har yili shu kasalxonada davolanadilar. Shunaqa. Shuning uchun ertadan davolanishlari kerak. O'zlarini palatalarini tayyorlab qo'yasiz. Buning iloji yo'q. Chunki u yerda hozir bemor bor. Qachon chiqsa, palata qachon bo'shasa shunda keladilar. Olmang, joyiga qo'yib qo'ying. Aytayapman-ku. Qachon palata bo'shasa, navbatlari kelsa, ana o'shanda keladilar. Hurmatli sudya, bu odam o'yin qilyapti. Ataylab shunday deyapti. Aslida bu xotinini qabul qilmagan. Sen bizni oilaviy ishlarga aralashma. Tinchlik saqlansin. Voyaga yetmagan farzandlar bormi? Ha, 2 nafar farzandimiz bor. Bolalar kimda qolgan? Men bilan. Aliment bo'yicha kelishuv bormi? Yo'q. Bulardan bir so'm ham olmaymiz. Kerak emas pullari. Bizni oilamiz buzilib bo'lgan. Bu odam o'yin qilyaptilar. Qanaqa qilib javobimni berganlaridan keyin bu inson bilan yashayman. Sud maslahatxonasiga chiqadi. 10 daqiqa tanaffus. Voy, mana uyingga ham kelib oldik. Qani, Lena, ola qol qizim. Ehtiyot bo'l. Mana shunday. Xonaga olib kiraman. Yaxshi. Qani? Qadrli qo'shni jonim, kela qoling. Qani? Marhamat. O'tiring. Qayerdan bizni topib keldingiz? Do'konga chiqsam, Sergey aytib qoldi. Shunga yoningizga tabriklagan yugurib kelurdim. Voy, barakalla sizga. Katta rahmat. Rahmat. Faqat sizdan qattiq iltimos qilaman. Qaynonasi bilmasin, xo'pmi? Bo'lmasa yana boshlaydi folbinga borishni. Hali bola judayam nozik, kichkina. U axir buni his qilmasligi kerak. Xavotir olmang, aytmayman. Ha, shunday qiling. Nabirangiz kimga o'xshaydi, opa? Voy. Kimga o'xshardi? Otasini o'zi kopiya. Yo'q e. Ha. Umri bilan bergan bo'lsin. Qudayis o'g'liga uylantiraman deb qiz qidirib yuribdi. Ha. Puli yo'q edi-ku to'y qilishga. Bor ekan, opa. Menimcha shu qizingizni olib bermaslik uchun pulim yo'q degan. Ha. To'ysiz, hech baqqossiz meni qizimni kelin qilib olib borgandi. Endi esa pul topilib qolibdi-da. Ha, topilibdi. Mayli. Mana bizdan qutuldi. Biza ulardan qutuldik. Mayli, qanday yashasa shunday yashasin. Xohlaganini qilsin, faqat bizni tinch qo'ysin. Ularni ko'rishni xohlamaymiz. Xo'sh. Mayli, bir o'tirib choy ichaylik. Hozir choy damlab kelaman. Birga o'tiramiz, suhbatlashamiz. Hozir o'tirib turing. Tavba. Ikkalasi ham bir-biriga o'xshaydi. Sud hukm qiladi. Dildora Rahimova va Afzal Sodiqovni ajrimi ko'rib chiqildi. O'rtada voyaga yetmagan bolalari borligi sababli sud oilani yarashtiruv ishlari bo'yicha mahalla faollari shug'ullanishi, shuningdek, o'ylab ko'rishlari va kelishib olishlari uchun 3 oy muhlat berilishi joiz deb topildi. Qaror ustidan belgilangan tartibda shikoyat qilish huquqingiz bor. Sud ishini yopiq deb e'lon qilaman. Men apellyatsiyaga beraman. Bemalol. Istagan joyingga shikoyat qilishing mumkin. Maslahatim, birovni xotiniga ko'z tikma. Afzal aka, nimaga bunaqa qilyapsiz? Men sizni umuman tushunmayapman. Bilasizmi, sizdaqalarni nima deyishadi? Ikkiyuzlamachi deyishadi. Boshqalarning oldida meni xotinim deysiz. Lekin meni xotin deb qabul qilmaysiz. Bu nima? Meni azoblashmi? Nima bu? Ha. Sen meniki ham bo'lmaysan. Boshqasiniki ham. Siz bilasizmi kimsiz? Maxluqsiz. Shunaqa. Men tortgan azoblarni sen ham tort. O'shanda sen ham maxluqqa aylanasan. Vijdonsizsiz. Siz meni azoblash uchun shunday qilyapsiz. Baribir sizdan alamimni olaman, qarab turing. Baribir ajrashaman siz bilan. Qani ko'ramiz qo'lingizdan nima keladi. Bo'ldi. Gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Nodira nima uchun telefon ko'tarmayotgan ekan? U opa yo'q ekan. Boshqasi bilan gaplashdim. Qayerga ketibdi? Pora bilan qo'lga tushibdi. Ishi tergovda. O'rniga kim o'tiribdi? Bir Matluba degan. Tanirkanmi? Ha, sizni tanirkan. Lekin juda sovuqqon ekan. Joyimiz yo'q dedi. Nimaga yo'q bo'ladi? Pul taklif qilmadingmi? Pul taklif qildim, lekin olmadi. Joy bo'lsa keyin kelasizlar dedi. Bo'pti, narsalarni yig'ishtir, ketamiz. Xo'p. Yo'q demay kelganingiz uchun rahmat. Dildor dugonam, yo'q deya olmadim. Aytgancha, Gullar uchun rahmat. Yoqqanidan xursandman. Ovora bo'psiz. Ovorasi bormi? Siz bundan ham chiroylisiga arziysiz. Bizni taklifimiz nima bo'ldi? Men ozgina vaqt so'ragandim. Yaqinda qizimni Saidga nikohlaymiz. U ketsa, men o'zim yolg'iz bo'lib qolaman. Meni qiynayotgan narsa mana shu yolg'izlik. Nargiz, shu odam seni tengingmi? Otang tengi odam bilan pul uchun yashab ketaverasanmi? Bir umr qanday yashaysan? Yo'q. Puli ham qurib ketsin, o'zi ham. Bu odamga pul uchun turmushga chiqquncha o'zim ishlab, qiynalib yashaganim yaxshi. O'ylab ko'rdingizmi? O'ylab ko'rdim. Bo'ldi, yig'lama. U seni ko'z yoshlaringga arzimaydi. Bilaman, atayin qilyaptilar. Navbatdagi o'ch olish rejasi. Bo'ldi, yig'lama senchi. Maraz, xotinimga qo'lingni tekkizma. Otaxonga nima deymiz endi hammasini? Gaplashib qo'ygandim, bugun hal bo'lishi kerak edi. Dadam hammasini tushunadilar. Bo'pti, ketdik unda. Yur. Seni qanaqa yaxshi ko'rishimni bilmaysan-da. Hatto o'zimdan ham qizg'onaman. Xo'sh, javobingizni aytasizmi? Agar xijolat bo'lsangiz, Dildoraga ayting. Farzandlarim bilan ijarada turaman. Bilaman. Shuning uchun 3 xonali domni sizni nomingizga o'tkazib beraman. O'z-o'zimgami? Ha. Keyin olib qo'ymaysizmi? Bu endi sizga bog'liq. Men boylikka ham, uyga ham uchmayman. Shuning uchun uzra sizni taklifingizni qabul qila olmayman. Hammasi uchun rahmat. Men bora qolay-a? Xudoga shukr. Yelkamdagi yukdan qutuldim-a? Nazokatga ham osonmas ekan. Bunaqa chollarga chidash juda qiyin. Mana ishni ham boshlavordik. Ha, shunaqa. Birinchi ish kuni bo'lgani uchun yaxshi. Pari erimoqchi. Hammamizni restoranga ovqatlanishga taklif qildi. Hammani ham erini restorani bo'lsin ekan. Zulfiya opa. Men ham cholimga aytaman, ertaga tushlikka bir toq osh olib kel. To'xta. Bazmi Jamshid ekanda. Ishqilib semirib ketmasam bo'lgan. Ha, hech qisi yo'q, semirmaymiz. Ha. Hamma bemorlarga Ha, muolaja shunaqa. qildinglar. Ha, hammasiga muolaja qildik. Opa, Tinchlikmi? Pari, yaxshimisan? Opa. Ha? Voy. Voy. Voy, anu. Sodiqboymi? Voy. Bo'ldi. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda kim bosh shifokor? Menman vaqtincha. Sizmi? Meni yordamchimga joy yo'q degan? Ha, men. Menga o'zimni palatamni to'g'irlab qo'ying. Tushundingizmi? Buni iloji yo'q. To'g'rilab bera olmaymiz. Pulli luks palataga bemor kassaga pul to'lab joylashgan. Uni chiqarib yuborasiz. Boshqa joyga joylashtirasiz. Meni ishim yo'q. Bugun men joylashishim kerak, tamom. Bizda umuman joy yo'q. Hamma joy band. Navbat olib, 5-6 kundan keyin kelsangiz joylashtirishimiz mumkin. Menmi? Siz? Biz uchun hamma bemorlar bir xil. Biz odam ajratmaymiz. Nima? Boshlig'ingizga aytishimdan cho'chimaysizmi? Boshlig'imning xabari bor. Jo osmon-ku bu. Matlubaxon, nega unaqa qilasiz? Bitta joy to'g'rilab bersangiz bo'ladi-ku. Ataylab yo'q dedim. Bu odam 10 kun qonimizni ichadi. Bilasiz qanaqa qaysar odamligini. Ha, bilaman. Lekin har 6 oyda davolanadi-ku. Esingizdami, anakonda qanaqa kutib olardi? Gulla bilan joyi hozirlab qo'yardi. Esimda. Lekin men unday qila olmayman. O'zi navbati kelganda keladi. Bu yer kasalxona. Dam olish oromgohi emas. To'g'ri. Sizga ziyon yetmasin deyman-da. O'zi endi bosh shifokor bo'ldingiz, bag'rimizga shamol tekkandi. Opam to'g'ri qilyaptilar, Zulfiya opa. Mana shularni deb hayotim barbod bo'ldi-yu. Cholga bu ham kam. Nima ko'p, shaharda kasalxona ko'p, o'sha yerga borib davolansin. To'ppa-to'g'ri. Boshlandi. Vazirlikdan qilishyapti. Yaramas chol. Alo, assalomu alaykum. Eshitaman. Va alaykum assalom. Matluba Ortiqovna, Sodiq Turg'unovich degan odamni zudlik bilan luks palataga oling. Lekin joy yo'q. U yerda odam bor. Ilojini qiling. U odam kasalxonani qaytadan ta'mirlab bergan. Har yili u kasalxonaga yaxshigina mablag' ajratadi. Bitta joy qilib bermasa uyat bo'ladi. Tezroq joylashtiring. Ha, opa. Nima gap? Zulfiya opa, joy to'g'rilab turing. Xo'p, yur. Ha, keldingmi? Ish pishdimi? Buguncha yo'q. Pishmay qoldi. Nega pishirolmading? Afzal kelib ishni buzdi. Sudya bilan gaplashib qo'ygan joyimda hammasi hal bo'ladigan bo'lib turuvdi. It ajrashmayman, ajrashadigan xotinim yo'q deb turib olsa bo'ladimi? Javobini berdim. Xotin qilmayman degandi-ku erkak. Esdan chiqib qoptimi? Bu senlarga jazo dedi. Azoblashni boshladim deydi. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Ustimizdan mazax qilyaptimi u? Dildora qani? Kayfiyati yo'q, pastda ozgina aylanaman dedi, tashlab chiquvdim. Maraz. Sizga telefon qilishdimi? Qilishdi. Siz uchun harakat qilyapmiz. Bemorni boshqa bo'limga oladigan bo'ldik. Shundoq bo'lsin. Jahongir, sen borib narsalarimni yig'ishtirib tur. Hech narsa kerak emas. O'zimizda bor. Palatani tayyorlayapmiz. Bu boshqa gap. Menga hech nimani yo'q demanglar. Tushuntira oldimmi? Ukolni keyin menga. Pari qilsin. Bu yer kasalxona. Siz bizga buyruq bera olmaysiz. Pari bizda ishlamaydi. U bo'shab ketgan. Ismingiz Matlubamidi? Ha, shunaqa. Nimaga siz men bilan tortishyapsiz? Hozir o'zim ko'zim bilan ko'rdim-ku. Undan keyin Pari nima uchun ishdan bo'shaydi? U bizni ko'rgani kelgan. Lekin sizga ukolni bugundan boshlab o'zim qilaman. Yolg'on gapirmang. Sizga yolg'on gapirayotganim yo'q. Palataga kirib joylashib oling, keyin ukollarni boshlaymiz. Mana ko'rasanlar hali. Senlarga hali kuningni ko'rsatib qo'yaman. Meni Sodiq Turg'unovich deyishadi, esdan chiqarma. Tushundilaringmi? Mumkinmi? Keling, kiravering. Kechirasiz. Sodiq Turg'unovichni qaysi palataga oldinglar? Ularni boshqa kasalxonaga olib ketishdi. Qaysi kasalxonaga? Kim olib ketdi? Yuqumli kasalliklar kasalxonasiga olib ketishdi. O'zlari doimiy davolanib yuradigan joylarga. O'g'illarimi bilmayman. Yonlarida yuradigan bola bor-ku o'sha. Voy. Nimaga menga hech kim aytmadi? Uzr opa, lekin bundan xabarim yo'q edi. Dodani o'zlari ham ketaman deb turib oldilar. Hammasini Jahongir qilyapti. O'sha boshqaryapti erimni. Demak, menga aytgisi kelmagan. Ha, mayli. Rahmat, uzr, bezovta qildim. Xo'p, arzimaydi. Tomirlaringiz ancha charchabdi. Tinmasdan davolanasiz shekilli. Yaqinda operatsiya bo'ldim. 3 kun avval. Mana shunga tomirlarim charchagan. Ha, boshqa hamshiralar yo'qmi? Bittada tomirga tushadigan. Yo'q, hammasini o'z ishi bor. Menga o'sha operatsiya bo'yicha doktorning qog'ozi kerak. Yaxshi. Jahongirga aytaman, olib kelib beradi. Dori yaxshi ketyapti. Agar mabodo bir nima kerak bo'lib qolsa chaqirarsiz. Ha, menga qarang. Pari bu yerda qachondan beri ishlayapti? Siz uylangansiz deb eshitgandik. Ayolingiz judayam chiroyli, ustamon deb eshitgandik. Nima bo'ldi? Hech nima. Shunchaki so'radim. Yoshlikda bergan ko'ngil ayrilmas balo bo'lar deganlar rost ekan. Parini endi oilasi bor. O'zi bir marta hayotini buzganingiz yetadi. Iltimos, shu safar ayolni qiynamang. Menga qarang. Bu sizga tilingiz chaqqon ekan. Shunaqaman. Rostini gapiraman. Maslahatim, o'zidan kattalarga o'ylab gapiring. O'zizga dushman orttirib olmang. Tushundingizmi? Ja osmondan uyga. Ha, hali tushasan osmondan. Tushirib qo'yaman hali. Hali bilmas ekansan savdoboyni. Meni sovunimga kir yuvmabsan hali. Nima, restorandan olib, restoranga sotamizmi? Unda nima foyda qoladi? A bunda arzonroq sexdan olsak, ustiga qo'yib sotsak. Ha, aytgancha. Nabira muborak bo'lsin sizga. Qanaqa nabira? Voy, Lena o'g'il tug'di. Vohli tug'ib qo'ydimi? Hozir to'g'ri yuramiz. Anu anhorga tashlab yubormaysizmi? Yo'q. Anhor yo'q bu yerda. Ko'zingni ochma. BBC xabarlardan bexabar qolibsan-da. Bugun dadam bilan oyimga romantika uyushtirdim. Oho. Oyimni xursandliklarini ko'rsang, hali hech qachon bunaqa xursand ko'rmagandim. Xotin tuqqani aytsammikin? Bilsa oldiga chop borsa kerak. Ha, aniq boradi. Aytmayman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bugun uchrashuvga chiqasan. Chiqmayman, oyi. Agar senga ona kerak bo'lsa, அனைவருக்கு வணக்கம். இனிய காலை வணக்கங்கள். இன்றைய நாள் இனிய நாளாக அமைய இறைவனை பிரார்த்திக்கிறோம். இன்று 2026ஆம் ஆண்டு மே மாதம் 28ஆம் தேதி வியாழக்கிழமை, வைகாசி மாதம் 14ஆம் நாள். இன்றைய நாளுக்கு பஞ்சாங்கம் விவரங்களை முதலில் பார்ப்போம். இன்றைய நல்ல நேரம் காலை 10:30 மணி முதல் 11:30 மணி வரை, மாலை 6 மணி முதல் 7 மணி வரை நல்ல நேரங்கள். இந்த நேரத்தில் நீங்கள் எந்த ஒரு காரியங்கள் செய்தால் அது வெற்றியை நிச்சயம் தரும். கௌரி நல்ல நேரங்கள் காலை 12 மணி முதல் 1 மணி வரைக்கும் கௌரி நல்ல நேரங்கள். ராகு காலம் மதியம் 1:30 மணிக்கு முதல் 3 மணி வரைக்கும் ராகு காலம். இந்த நேரத்தில் எந்த ஒரு காரியங்களும் செய்யாமல் இருப்பது உங்களுக்கு நல்லது. வியாழக்கிழமை என்பதால் இந்த நேரத்தில் சுப காரியங்களை தவிர்ப்பது ரொம்ப ரொம்ப நல்லது. யமகண்டம் காலை 6 மணி முதல் 7:30 மணி வரைக்கும் யமகண்டம். எந்த ஒரு சூழ்நிலையும் இந்த நேரத்தில் எந்த ஒரு காரியங்களும் செய்யாமல் இருப்பது நல்லது. இன்றைக்கான கால குளிகையை பற்றி பார்க்கலாம். காலை 9 மணி முதல் 10:30 மணி வரை குளிகை. குளிகை நேரத்தில் தொடங்கும் காரியங்கள் மீண்டும் மீண்டும் நடைபெறும் என்பதால் ஐதீகம். எனவே சேமிப்பு போன்ற நல்ல விஷயங்களை இப்போது தொடங்குங்கள். குளிகை காலங்களில் நீங்கள் ஒரு விஷயத்தை தொடங்குவதால் அந்த விஷயம் மீண்டும் மீண்டும் உங்களுக்கு வரும். முடிந்தவரை செல்வம் சேர்ப்பதாக இருந்தாலும் சரி, நகை வாங்குவதாக இருந்தாலும் சரி, இல்லை சொத்து வாங்குவதாக இருந்தாலும் சரி, இந்த மாதிரி காரியங்களுக்கு இந்த குளிகை டயத்தை பயன்படுத்தினால் மீண்டும் மீண்டும் சொத்து வாங்குவதற்கும் செல்வம் வாங்குவதற்கும் பயனுள்ளதாக இருக்கும். இன்றைக்கு திசை சூலம் தெற்கு தெற்கு. பரிகாரம் தைலம். இன்றைய நாள் உங்களுக்கு அனைவருக்கும் வெற்றியும் தரும். வியாழக்கிழமை என்பதால் குரு பகவானுக்கு உகந்த நாள். குரு பார்வை கோடி நன்மை என்பது பழமொழி. இன்றைய தினம் தட்சிணாமூர்த்தி வழிபடுவது ரொம்ப ரொம்ப நல்லதாக இருக்கும். வணக்கம் நண்பர்களே. இந்த ராசி பலன் விஷயத்துல ஒரு சிறுகதைகளை பார்ப்போம். இந்த சிறுகதைகள் மனிதனுக்கு ஒரு முக்கியத்துவம் வாய்ந்ததாக இருக்கும். ராசி பலன் பார்ப்பதற்கு முன் இந்த ஒரு அற்புதமான சிறுகதை கேட்கலாம். வாழ்க்கையில் கிரக நிலைகளும் விதியும் எவ்வளவு முக்கியமோ அதைவிட நம்முடைய மதியும் நல்லெண்ணங்களும் முக்கியம் என்பதை விளக்கம் இது கதை. ஒரு ஊரில் ஒரு சிறு ஜோதிடர் இருந்தார். அவர் சொல்வது அனைத்தும் பலிக்கும், அப்படியே பலிக்கும். ஒரு நாள் அந்த நாட்டு மன்னர் ஜோதிடரை சந்தித்து வந்தார். ஜோதிடர் மன்னரின் ஜாதகத்தை பார்த்துவிட்டு, மன்னா, நாளை மாலை சூரியன் மறைவதற்குள் உங்கள் உயிருக்கு ஒரு பெரிய ஆபத்து காத்திருக்கிறது என்று கூறினார். இதை கேட்ட அரசன் ஒரு கொடிய என்ன செய்வதுன்னு யோசித்தான். இதற்கு காரணம் என்று கேட்கும்போது, அந்த கண்டம் ஒரு கொடிய விஷப்பாம்பால் உங்களுக்கு தீண்டும் என்று கூறினார். மன்னருக்கு பயம் வந்துவிட்டது. உடனடியாக தனது அரண்மனைக்கு திரும்பி பல பலத்த பாதுகாப்பு ஏற்பாடுகளை செய்தார். தனது அறையை சுற்றியுள்ள நூற்றுக்கணக்கான வீரர்களை நிறுத்தி எந்த ஒரு சிறு எறும்பு கூட உள்ள நுழையாத அளவுக்கு அறைகளை மூடினார். அடுத்த நாள் மாலை நேரம் நெருங்கியது. மன்னர் பயத்துடன் காத்து கொண்டிருந்தார். அப்போது அரண்மனைக்கு வெளியில் ஒரு ஏழை மூதாட்டி பசியால் மன்னாய் வசிக்கிறது, எனக்கு உணவு கொடுங்கள் என்று மயக்கத்தில் கேட்டாள். இதை கவனித்த மன்னர் தன் ஆபத்தில் இருப்பது மறந்தும் அந்த வயதான பாட்டியின் குரலை கேட்டு ஐயோ பாவம் என்று உணர்ச்சி வசப்பட்டு அந்த மூதாட்டிக்கு உணவளிக்க சொல்லி காவலருக்கு உத்தரவிட்டார். அவரே வெளியில் வந்து அந்த மூதாட்டிக்கு தன் கையால் தண்ணீரை கொடுத்தார். அந்த மூதாட்டி, மன்னா, நீங்கள் நீடோடி வாழ்க, என்றும் என்று போல் வாழ்க என்று வாழ்த்தி சென்று விட்டார். தன் ஆபத்தில் இருப்பது என்று மறந்தும் அந்த மன்னன் இந்த செயலை செய்துவிட்டார். அப்போதுதான் நமக்கு ஒரு ஆபத்து யாவுக்கு வந்து மறுபடியும் அரண்மனைக்கு சென்றார். சூரியன் மறைந்தது, எந்த பாம்பும் வரவில்லை. மன்னருக்கு ஆச்சரியம், என்னடா இது, இந்த ஜோதிடர் சொன்னா கண்டிப்பா பலிக்குமே அப்படின்னு சொல்லியிருக்காங்க, அப்படி இருக்கும்போது நமக்கு எது ஆகலைன்னு ஒரு ஆச்சரியமாக இருந்தது. மறுநாள் காலை ஜோதிடரை அழைத்து கோபத்துடன் கேட்டார், நீ சொன்னது பொய் சொல்லிவிட்டாய் என்று சொன்னார். அதற்கு அந்த ஜோதிடரோ புன்னகை கொண்டு சொன்னார், மன்னா, உங்கள் ஜாதகத்தில் கண்டம் இருந்தது உண்மைதான். ஆனால் நீங்கள் அந்த ஏழை மூதாட்டிக்கு செய்த அன்னதானமும் அவர் அளித்த மனமார்ந்த வாழ்த்தும் உங்களை விதியை மாற்றிவிட்டது என்றார். நற்செயல்கள் தர்மமும் எந்த ஒரு கொடிய கிரகத்தையும் நீக்கும் வல்லமை படைத்தது என்றார். கிரகநிலைகள் நமக்கு வழிகாட்டுவதை தவிர அவையெல்லாம் ஒரு முடிவல்ல. நாம் செய்யும் தர்மமும் நற்செயலும் எப்படிப்பட்ட விதியாக இருந்தாலும் மாற்றும் சக்தி கொண்டது என்பது இதன் கதையின் சுருக்கமாகும். வணக்க நண்பர்களே, இன்று 12 ராசிகளுக்கான ராசி பலன்களை பார்க்க போகிறோம். ராசி சக்கரத்தில் முதன்மையான ராசியாக இருப்பது மேச ராசி அன்பர்கள். மேச ராசி அன்பர்களே, இன்று உங்களுக்கு மிகவும் சிறப்பான நாள். நீங்கள் நீண்ட நாட்களாக எதிர்பார்த்து காத்திருந்த ஒரு செயல் உங்களை தேடி வரும் நாள் இன்று. அது ஒரு காதலாகவே இருக்கலாம், அல்லது சொத்து சம்பந்தமாக இருக்கலாம், அல்லது உறவு முறைகள் சம்பந்தமாக இருக்கலாம், பாசத்தின் போராட்டங்கள் சம்பந்தமாக இருக்கலாம். அது எதுவாக இருந்தாலும் அது இன்று உங்களை தேடி வரும். அலுவலகத்தில் உள்ள திறமைக்கு அங்கீகாரம் கிடைக்கும் நாள் இன்று. நீங்கள் அலுவலக பணிகளை செய்து கொண்டிருப்பதாக இருந்தால் அந்த அலுவலகத்தில் உங்கள் பணியை பாராட்டும் அனைவரும் மகிழ்வார்கள். குடும்பத்தில் மகிழ்ச்சி நிலவும், பொருளாதார நிலை சீராக இருக்கும். குடும்பம் என்றாலே எந்த ஒரு பிரச்சனையும் இல்லாமல் இருந்தாலே மிகப்பெரிய ஒரு சாதனை தான் சொல்லலாம். மேசராசிக்கான பரிகாரங்கள் இன்று விநாயகரை வழிபட்டு செல்வது, அவருக்கு கொண்டக்கடலை சுண்டல் வைத்து படையில வைத்து வணங்கி வந்தீர்கள் என்றால் உங்களுக்கு வரும் கஷ்ட நஷ்டங்கள் அனைத்தும் உங்களை விட்டு விலகி செல்லும். நீங்கள் நினைத்த காரியங்கள் தடையின்றி வெற்றிகரமாக நடைபெறும். மூத்த கடவுள், முதன்மையான கடவுள் என்று அழைக்கப்படும் விநாயகர் பெருமான் வழிபாடு அனைத்து தெய்வங்களும் அடக்கியாலும் வல்லமை படைத்த விநாயகர் வழிபாடு செய்வதன் மூலம் மேசராசி அன்பர்களுக்கான அனைத்தும் வெற்றியை தேடித்தரும். அடுத்தபடியாக ரிஷபராசி நேயர்கள். ரிஷபராசி நேயர்களே, இன்று சற்று நிதானமாக செயல்பட வேண்டிய நாள் உங்களுக்கு. தேவையில்லாமல் சண்டை சச்சரவுகள் வரலாம். குடும்பத்தில் பிரச்சனைகள் அதிகம் வர வாய்ப்புகள் உள்ளது. வாகனத்தில் செல்லும் பொழுது தலைக்கவசம், கார்களில் செல்லும் போது சீட் பெல்ட் அணிந்து செல்வது ரொம்ப நல்லது. உங்கள் நினைவுகள் எல்லாம் ஒரு பக்கம் இருக்கும், செயல்கள் எல்லாம் ஒரு பக்கம் இருக்கும். பொதுவாக சொல்லப்போனால் ஒரு டூ வீலரில் போறேன்னு வச்சுக்கலாம். வாகனத்தை இயக்கி கொண்டிருக்கும் போது முன்னாடி என்ன நடக்குதுன்னு தெரியாம நம்ம என்ன செய்யலாம் அப்படின்ட்டு முன்கூட்டி வேற எண்ணங்களிலே வாழ்ந்து கொண்டே போயிட்டு இருப்பீங்க. திடீர்னு குறுக்க வந்தாலும் ஆள் வந்தாலும் ஒன்றும் தெரியாது. அந்த மாதிரி எண்ணங்கள் போகும் உங்களுக்கு. சற்று உங்களுக்கு கவனமாக, பொறுமையாக, நிதானமாக செயல்படுவது ரிஷபராசி நாயர்களுக்கு ரொம்ப ரொம்ப முக்கியம். உணர்ச்சி வசப்பட்டு எந்த முடிவுகளையும் எடுக்க வேண்டாம். வியாபாரத்தில் புதிய முதலீடுகள் இன்று தவிர்ப்பது நல்லது. எந்த ஒரு தொழிலும் செய்தாலும் கோபத்தில் அந்த தொழிலிருந்து விட்டு விலகுவதாலும் சரி, அதில் உள்ள பணியில் உள்ள ஆட்களை கோபத்தில் திட்டுவதாக இருந்தாலும் சரி, அது நிதானமாக செயல்படுவது ரொம்ப ரொம்ப முக்கியம். ஏன்னா உங்களுக்கு நீங்க சரியில்லாத நாள். முடிந்தவரை வியாபாரத்தில் புதிய முதலீடு செய்யவே வேணாம். நாளை கூட அடுத்த நாள் கூட பார்த்துக்கலாம். கணவன் மனைவி இடையே சிறு சிறு வாக்குவாதங்கள் வந்து நீங்கும். முடிந்தவரை விட்டு கொடுத்து செல்வதே உங்களுக்கு சிறந்தாக அமையும். ரிஷபராசி நேயர்களே, ரிஷபராசி நேயர்கள் மட்டுமல்ல, அனைத்து ராசிகளுக்கும் இது பொருந்தும். கணவன் மனைவிகள் இடையே இருக்கும் சிறு சிறு தகராறுகள், பிரச்சனைகளை அமைதியாக யாரோ ஒருத்தர் விட்டு கொடுத்து சென்றாலே அந்த பிரச்சனை மீண்டும் வராமல் தடுக்கப்படும். ரிஷபராசி நேயர்களுக்கான பரிகாரங்கள்: தட்சிணாமூர்த்தி மஞ்சள் மலர் சாற்றி அல்லது மஞ்சள் நிற பூக்களை மாலையாக தொடுத்து தட்சிணாமூர்த்தி ஐயனுக்கு அனுபவித்தால் மன அமைதி கிடைக்கும். தேவையில்லாத வீண் பிரச்சனைகள் வருவது தடுக்கப்படும். அடுத்தபடியாக மிதுன ராசி நேயர்கள். மிதுன ராசி நண்பர்களுக்கு இன்று நாள் உற்சாகம் தரும் நாளாக அமையும். நண்பர்கள் மற்றும் உறவினர்களின் வருகையால் இல்லத்தில் மகிழ்ச்சி பெருகும். எதிர்பாராத தனவரவு உண்டு. அதை சரியாக பயன்படுத்தி சேமித்து வைத்துக் கொள்ளுங்கள். நண்பர்களாக இருந்தாலும் உறவினர்களாக இருந்தாலும் செல்வத்தை அதிகமாக செலவிட்டால் பாதிப்பு உங்களுக்கு மட்டும்தான். மாணவர்கள் படிப்பில் ஆர்வம் அதிகரிக்கும் நாள். மீனராசினியர்களுக்கு மாணவர்களாக இருந்தாலும் சரி, அல்லது வேலையை பார்த்து கொண்டிருக்கும் தொழிலாளியாக இருந்தாலும் சரி, உங்களுக்கு இன்று வெற்றியை தேடித்தரும் நாளாக அமையப் போகிறது. நண்பர்களின் பழக்க வழக்கங்களால் உங்கள் செல்வாக்குகள் அதிகரிக்கும் நாள் ஒன்று. காதலராக இருந்தாலும் சரி அல்லது காதலியாக இருந்தாலும் சரி, நீங்கள் விட்டு கொடுத்து போவதால் உங்களுக்கு இன்று முதல் நல்ல அருமையான நாளாக அமையப் போகிறது. மிதுன ராசி நேயர்களே, வாழ்க்கை துணை உங்களுக்கு வெற்றியும் மகிழ்ச்சியும் தரும் நாள் இன்று உங்களுக்கு. நீங்கள் எந்த ஒரு காரியங்களும் செய்தாலும் அது வெற்றியில் போய முடியும். மிதுன ராசி நேயர்களுக்கான பரிகாரங்கள்: பெருமாள் கோவிலுக்கு சென்று துளசி மாலை சாற்றி வழிபடுவது ரொம்ப ரொம்ப நல்லது. அதுபோன்று பசுமாட்டிற்கு புல்லு இது போன்ற உணவுகள் அளித்து வந்தீர்கள் என்றால் உங்களுக்கு வரும் பிரச்சனைகள் அனைத்தும் தீரும். அடுத்தபடியாக கடகராசி நேயர்கள். கடகராசி அன்பர்களே, இன்று உங்களுக்கு உழைப்பிற்கு பலன் இருமடங்காக கிடைக்கும் நாள் இன்று. கடினமாக உழைத்துக் கொண்டிருக்கும் உங்களுக்கு மதிப்பு மரியாதை இல்லாமல் இருந்தாலும் இன்றிலிருந்து அது மதிப்புகள் உங்களுக்கு உயரும் நாளாக அமையப் போகிறது. நீங்கள் ஒரு விஷயத்தை செய்தால் அது பிரதிபலன் 2 மடங்காக வரும் வாய்ப்புகள் அதிகம் உண்டு. கடகராசி நேயர்களே, புதிய தொழிலை தொடங்க நினைப்பவர்களாக இன்று உகந்த நாள் உங்களுக்கு. வியாபாரத்திலேயும் சரி, அல்லது ஒரு பொருள் வாங்குவதாக இருந்தாலும் சரி, அல்லது சொத்துக்கள் வாங்குவதாகவும் ஒரு வீடு வாங்குவதாகவும் கார் வாங்குவதாக இருந்தாலும் சரி, உங்களுக்கு நல்லதாக நடக்கும் உகந்த நாளாக இன்று அமைய இருப்பதால் அவை அனைத்து வாங்கிக் கொள்வது நல்லது. உடல் ஆரோக்கியத்தில் இருந்து சிறு சிறு தொல்லைகள் விலகலாம். பல நாளாக உங்களுக்கு பாதிப்பு ஏற்படுத்திக் கொண்டிருந்த உடல் உபாதைகள் அனைத்தும் இன்று முதல் உங்களுக்கு சிறு சிறிதாக விலகி செல்ல வாய்ப்புகள் அதிகம் உள்ளது. ஆரோக்கியத்தில் இருந்து வெற்றி உங்களுக்கு சேரும். கடகராசி நேயர்களே, உடலை மனதையும் அமைதியாக வைத்துக் கொண்டு நீங்கள் அனைத்து காரியங்களும் செய்தால் உங்களுக்கு வெற்றி நிச்சயம் என்பது ஐயப்பாடில்லை. முடிந்த வரையில் உணவு பழக்க வழக்கங்கள் அனைத்தும் வீட்டிலே உணவு அருந்துவது ரொம்ப நல்லது. கடையில் வாங்கி தேவையில்லாத உடலை கெடுத்துக் கொள்வதை தவிர்த்து உணவு அனைத்தும் வீட்டில் சமைக்கப்பட்ட நல்ல உணவுகளை சாப்பிடுங்கள். இதனால் உங்களுக்கு ஏற்படும் பிரச்சனைகள் வீட்டு உடல் உபாதைகள் கொஞ்சம் கொஞ்சமாக தீரும். கடகராசி நேயர்களுக்கான பரிகாரங்கள்: அம்மன் கோவிலில் உள்ள நெய், அம்மன் கோவிலுக்கு சென்று 5 தீபம் ஏற்றிய நெய் ஏற்றிய விளக்கை நெய் ஊற்றி 5 தீபங்களுக்கு விளக்கேற்றி வந்தீர்கள் என்றால் உங்களுக்கு வரும் கஷ்டங்கள் அனைத்தும் கொஞ்சம் கொஞ்சமாக சிறு சிறு விலகி செல்வாக்கோட வாழ்வதற்கு அதிக வாய்ப்புகள் உள்ளது. அடுத்தபடியாக சிம்மராசி நேயர்களே, சிம்மராசி நேயர்களே, இன்று உங்களுக்கு தைரியமும் தன்னம்பிக்கையும் அதிகரிக்கும் நாள் இன்று. எந்த ஒரு சவாலாக இருந்தாலும் சரி, அதை வெற்றி தேடியே தரும் ஒன்று. அதை வெற்றி பெறுவேன் என்று நம்பிக்கையுடன் செயல்படுவீர்கள். ஒரு எதிரியாக முன்னாடி எவராக இருந்தாலும் நாமல் தோற்று விடுவார்கள் என்று பக்கத்தில் கூறினாலும் அதை எதிர்த்து சிங்கம் போல் நின்று அதை வெற்றி பெறுவீர்கள் சிம்மராசி நேயர்களே. சவாலான காரியங்களை கூட எளிதில் முடித்து காட்டும் வீரர் திறமையும் உங்களுக்கு இன்று உங்களுக்கு வந்துவிடும். நீங்கள் பணியில் இருப்பவராக இருந்தால் அந்த பணியில் நீங்கள் தான் சிறந்தவராக இருக்க வாய்ப்புகள் இன்று முதல் வாய்ப்புகள் உண்டு. எடுத்த எந்த காரியத்தையும் பின்வாங்காமல் அதை முடித்தே தீர்வேன் என்று கடைசி வரை போராடும் குணம் கொண்டவர்கள் சிம்ம ராசி நேயர்கள் உங்களுக்கு இன்று முதல் மேலதிகாரிகள் பாராட்டுகள் கிடைக்கும் அதிக வாய்ப்பு உள்ளது. எவராலும் அந்த வேலையை செய்ய முடியாது என்று எவ்வளவு தூரம் சொன்னாலும் அதை செய்து வெற்றி பெற்று உங்கள் மேலதிகாரியிடம் பாராட்டு பெறுவீர்கள். வண்டி வாகனங்கள் செல்லும் போது மட்டும் கொஞ்சம் எச்சரிக்கையாக இருப்பது ரொம்ப நல்லது. கர்வம் தலைக்கேறிய நிலையில் இருக்கும் உங்களுக்கு அதை கண்டுகொள்ளாமல் வாகனத்திலேயோ கார்களையோ எந்த ஒரு இயக்கத்தில் இருக்கும் ஒவ்வொரு இதிலையும் நிதானமாக செயல்படுங்கள். நீங்கள் அலுவல் பணியாக இருந்தாலும் சரி, படிக்கும் மாணவர்களாக இருந்தாலும் சரி, யாரா இருந்தாலும் சிம்மராசி நேயர்களே கொஞ்சம் எச்சரிக்கையாக செயல்படுவது ரொம்ப ரொம்ப நல்லது. இல்லாட்டி அதன் பாதிப்புகள் கொஞ்சம் அதிகமாக இருக்கும். சிம்மராசிக்காரர்களுக்கான பரிகாரங்கள்: சூரிய பகவானுக்கு காலை நேரத்தில் சூரிய பகவானை காலை எழுந்து சூரிய நமஸ்காரம் செய்து வழிபட்டு வந்தீர்கள் என்றால் சிம்ம ராசிக்காரர்களுக்கு ஏற்படும் பாதிப்புகள் சிறிது சிறிதாக குறைகள் வாய்ப்புகள் அதிகம். அடுத்தபடியாக கன்னிராசி நேர்கள். கன்னிராசி அன்பர்களுக்கு இன்று பொறுப்புகள் கூடும் நாள். இன்று குடும்ப சுமை சற்று அதிகரிக்கல வாய்ப்புகள் உள்ளது. அலுவல் பணியில் பார்த்து கொண்டிருக்கும் அலுவலராக இருந்தால் உங்கள் வேலைகள் திறமைகளை கண்டு அதிகப்படியான வேலைகள் மீண்டும் வர வாய்ப்புகள் அதிகம் உண்டு. குடும்பத் தலைவனாக இருந்தால் உந்த குடும்பத்தில் அனைத்து வேலைகளும் நீங்கள் தான் பார்க்கும் சூழ்நிலையில் வாய்ப்புகள் உண்டு. அலுவலகத்தின் வேலை பழுக்கள் காரணமாக லேசா சோர்வுகள் ஏற்பட வாய்ப்புகள் அதிகமாக இருப்பதால் மாலையில் உங்கள் கடின உழைப்பில் நல்ல பலன் கிடைக்கும் என்பதாலும் கொஞ்சம் உடல் சோர்வுகள் மன சோர்வுகள் வர வாய்ப்புகள் அதிகம் உண்டு. நீங்கள் நிதானமாகவும் பொறுமையாகவும் சரியான உணவுகளை எடுத்துக்கொண்டு பணிகள் தொடங்குவது உங்களுக்கு நல்லது. கன்னிராசினியர்களே, உங்கள் குடும்பத்தின் உறவுகளின் உங்களுக்கு துணையாக இருப்பதால் எந்த ஒரு காரியங்களும் சுறுசுறுப்பாக செய்ய அதிக வாய்ப்புகள் உண்டு. கன்னிராசினியர்களுக்கான பரிகாரங்கள் நவகிரகங்களின் குரு பகவானை தரிசனம் செய்து வருவதால் குரு பார்வையின் உங்களுக்கு செல்வங்கள் அதிக கிடைக்க வாய்ப்புகள் உண்டு. அதுபோல் மட்டுமில்லாமல் கணவன் மனைவியில் இருக்கும் பிரச்சனைகள் விலகி போய் பிரிந்திருக்கும் கணவன் மனைவிகள் கூட ஒன்று சேருகள் வாய்ப்பது அதிகம். குரு பார்வையின் மகிமை அந்த அளவுக்கு பெரிதாக இருக்கும். அடுத்தபடியாக மீதமுள்ள ராசிகளை பார்ப்பதற்கு முன்னாடி ஒரு சிறு கதைகள். ஒரு ஊரில் தொடர்ச்சியாக 3 வருடங்கள் மழை இல்லை. விவசாயம் முழுமையாக பொய்யாய் போனது. மக்கள் அனைவரால் ஊரை விட்டு காலி செய்யும் வேறு இடங்களுக்கு செல்வது தொடங்கினார்கள். ஆனால் ஒரே ஒரு விவசாயி மட்டும் தினமும் அதிகாலையில் எழுந்து தன் நிலத்திற்கு சென்று ஏறு உழுது கொண்டே இருப்பார். அதை பார்த்த மற்றவர்கள் அனைவரும் கேலி செய்தனர். மழை இல்லை, நிலங்காய்ந்து கிடக்கிறது, நீ ஏன் வீணாகி உழுது கொண்டு உன் நேரத்தை சக்தியை வீணாக்கி கொண்டிருக்கிறாய் என்று கேட்டார்கள். அதற்கு அந்த விவசாயியோ சிரித்துக் கொண்டே சொன்னார், எனக்கு தெரியும் இப்போது மழை இல்லை என்று. ஆனால் நான் உழைப்பதை நிறுத்திவிட்டால் மழை வரும்போது எப்படி உழுவது என்பது என் கைகளுக்கும் என் காலைகளுக்கும் மறந்துவிடும். என் திறமையை தக்க வைத்துக் கொள்ள நான் உழைக்கிறேன். மழை எப்போது வேண்டுமானால் வரலாம், நான் தயாராக இருப்பேன் என்று சொன்னார். இதை கேட்டுக்கொண்டிருந்த தேவேந்திரனுக்கு ஆச்சரியமாகிவிட்டது. இந்த மனிதன் உழைப்பில் மீதும் இயற்கையின் மீதும் இவ்வளவு நம்பிக்கை வைத்திருக்கும் போது நான் எப்படி மழை தராமல் இருக்க முடியும் என்று எண்ணிய உடனடியாக அந்த ஊரில் மழை பெய்ய செய்தார். அந்த விவசாய நிலம் செழித்தது. கிரக நிலையில் நமக்கு சாதகமாக இல்லாத காலகட்டங்கள் நம் வாழ்வில் வரலாம். அப்போதெல்லாம் நாம் சோர்ந்து விடாமல் நாம் கடமையை சரியாக செய்து கொண்டு இருக்க வேண்டும். சரியான நேரம் வரும்போது நீங்கள் அதை செய்த உழைப்பிற்கு பலன் கண்டிப்பாக கிடைக்கும் என்பது இந்த வீடியோவின் மூலியமாக முடித்துக் கொள்கிறேன். வணக்க நண்பர்களே, இதுவரை 6 ராசிகளுக்கான ராசி பலன்களை பார்த்தோம். அது மட்டுமில்லாமல் சிறு கதைகளை பற்றி பார்த்தோம். இது மாதிரி வீடியோக்கள் தொடர்ந்து நமது சேனல் வந்து கொண்டிருக்கும். அதற்கு முன்னாடி நமது சேனலை லைக் பண்ணுங்க, ஷேர் பண்ணுங்க, சப்ஸ்கிரைப் பண்ண மறந்து விடாதீர்கள். நன்றி, வணக்கம்.